Sen qaydasan yürəkim ana. Ana. Bu günlərni senin matem küllərin dep eytişqə tilim bağmaydı. Çünki qoyaş senin toy mərəkəndək səltənətlik uzuğan bu günün üçün həsretini nuru bilen təsəlliga qoşub ziminə çaşmaqda. Ana, bu günlərni senin nazar çırıqın dep eytişqə tilim bağmaydı. Çünki ay talay insanlarga nisb olmaydigan bu toyundek günün üçün hasret bilen tağ keyniga yoşurunmaqda. Ana, bahar gülleridek xushbo'y hidingni chechib uzigan bu kuningda tenimsiz o'qilgan Qur'onga qo'shilib yangragan qushlarning xandonidan ularning jannatdagi sen uchun qilayotgan madhiyalarni anglayotgandek bo'ldik ana. Mehrlik zemin. Sen qo'yniga olgan bu ana talay analarga o'xshash ulug' ana. Uning muhabbati quyosh nuridanmi sehi, uning bag'ri bahordanmi illiq, uning qalbi tabiatdanmi go'zal, uning mehri dengiz okeandanmi cho'nqur. Kainatning quyoshi bor edi, tabiatning bahori bor edi. Altın üzükning yoqut ko'zidek chimanlarning ichidagi nozik chimandek bizning ajoyib bir onamiz bor edi. U boyada barakat bor edi. U boyada ittifoqlik bor edi. U boyada biz hammamiz bor edik. Ana, bizni tashlab qayerlarga ketding? Yürəkim ana, bizning yana nurg'un armonlarimiz bor edi. Ana, sana deydigan talay yürek sözlerimiz bor edi. Ana, biz seni мәңгі öyimizning төрüde olturdu deptimiz. Aqıl, dana sözlerini davamlıq anlaymiz dep oylaptimiz. Ana, acabmi kam aql kemmez. Ana, senin tatqan japan mushaqqatlaring oldida seni chekimizga gul qilib qisavasak az edi. Kech kunduz put qo'lingni tutib kutsakmi ozlik qilar edi ana. Ana, sen nima degan qaysar ayolsan? Muhabbat uchun, oila uchun, farzandlaring uchun o'tqimi, suvg'imi qo'rqmay kiradigan qaysarligingni qandoqmi unutmaymiz ana. Muqaddas nikoh uchun aziz vataningni, mehribon ota-onang, qavmi qarindoshlaringni tashlab musofir cho'lida oz qiynaldingmi? Sening shu davrlarda chekkan azob oqibatlaringni o'ylasam, o'tga tushgan qildek azoblik to'lg'unaman ana. Marhum mo'minimiz bizni tashlab ketishga qandoq chidading? Podshoh bo'lsangmi kishining yurti degan hamon yoqi yurt. Bir chaqlarda yurtim qenikin, ota-onam qenikin debmi qolasan? Chiroyli kiyinib chiqib, yugurib kiradigan tuqqanlaringning uyi yo'q deb qancha yilinsimi? Bolarimni yetim qilmayman. Qiynalsam jafo cheksam bolalarim uchun chidayman. Bolalarim uchun hammaga chidayman. Nima degan pidokor ayolsan ana? Ana shundoq talay odamlar berolmaydigan qurbonliklarni berib, muhabbatga chin aqidangni yuragingga tengib, 4 farzanding bilan marhum dadamga agishib, bu yurtga ko'chib chiqdim. Balalik chaqlarim helimi ko'z oldimda. Senin kech gündüz tinmay ishlashlaring,
qancha charchsangmi, qancha ishlasangmi, chiroyingdan kulkangni neri qilmaydi. Marhum dadamni xush chiroy bilan qarshilatdim. Gohi-gohida jimib qolardim. Yiroqlarga qarab, cho'nqur o'yga patatdim. Hozir o'ylasam, shu chaqlarda yurtingni qiyg'itib o'ynagan etiz qirlarni, ota-onangni, do'st yoralaringni seg'inib, pag'an chekayotgan damlaring kan ona. Ana, sen biz uchun talay badallarni to'lading. Arqa-arqadan tug'ilgan bolalaringning til bilan tasvirligisiz jafolarini bir o'zing yolg'iz tatding. Kunduzlari tugamas oila ishlari bilan mashg'ul bo'lardim. Kechalari uyg'onib qarasam, yotangda bola tavratkash, partuq tikib o'ltirardi. Shu chaqlarda bu opam uxlamamdig'andu deb o'ylab qolardim. Yana ertaganda hammadan sahar turib, bir kunlik xizmatingni ajoyib ruhliq kayfiyatda boshlaydim. Bizni barakatlik dasturxoning atrofiga yig'atdim. Ana, qudratlik Alloh sana bu musofirlikni, jafo mushaqqatni bergan bilan yana 10 farzandni sana mukofot sifatida ato qilgan edi. 10 farzand go'yo yurak yepig'i o'tkazilgan 10 tal marjondek bo'yningga esiqliq edi. 10 tal barmoqingdek yurakingga tutash edi. Ular ko'z chanoqlaringdagi mehr buluqingni qong'ichi uzib, bag'ringda mehr muhabbatga to'yinib cho'ng bo'ldi. Shuningmi, bugungi kunda hammaga muhabbatlik, xayri saxovatlik yigitlardan bo'lib chiqdi. Chunki ular sening mehring yurakingdan udim og'an ana. Bolalik chog'larimdagi xotiralar shunchalik aniq esimda. Qaysidir inalarim jafo saqanda, rahmatlik dadam dadalarga xos keskin talabchanligi bilan uni qattiq adaplamoqchi bo'ladi. Lekin tadbirlik onam chiroyli tarbiya berib, o'ngshib oladiganligini aytib dadamga yelinib uni bag'riga bosadi. Keyin hammamiz ota-ona bo'ldik. O'ylasam, onam haqiqatan mu tasvirligisiz aqlli ayolgan. Navoda shu chaqlarda emdili xarakter ham g'ururi yetilayotgan ashu inilarim tayoq tanqid ostida tushkunlashib yomon yo'llarda qolgan bo'lsa, qandoqmi qilaydik? Yanala aqlli onamiz mehr muhabbatning hammadan yuqori turadiganligini, har qandoq narsani o'zgartirib talaydiganligini shu chaqlarda tushungan ekan. Undaq misollar talay. Ana, meningcha bundaq onalarni tadqiq qilish, ularning farzand tarbiyalash usullaridan ulgi elish kerak deb o'ylayman. To'g'ri, jafoliq kunlarni yetkichi tatdiq. Qo'sh so'ragan o'kizdek bu jafolarni yetib oshqicha tatqini yanada onam. Dadam haqiqatan talaylik odamkan. Allah uningga iymon, e'tiqod, sabr, toqatlik, g'ayrat, jasoratlik, tadbirkor, aqlli bir ayolni halol jup qilib bergan ekan. Albatta, bu hamma erkak zotiga nisb bo'laveradigan baxt emas. Biz farzandlar texmi talaylikkanmiz. Sharofatxon hojimdek o'g'il ustida mehr muhabbati to'lib tashqan, ikki qo'lida mehnat ajri bor, tirishchan, chidamliq, polatdek irodalik bir onadan bizni operidi qilgan Allohga har vaqt hamdu sanolar aytamiz.
ajoyib mehmondo'st, hamdostxonlik, ko'ngli daryodek keng onamiz bizni umid ham ishonch bilan qatorga qo'shdi. Zimiston qishning kaynidan bosh bahorning keladiganligi, Japoning kayniga baxtning yoshiringanligi, sabr toqatning kuch qudratini his qildirib cho'ng qildi. Muqaddas Qur'oni Karimda mundaq bir xosiyatli qurba. İnsan qilgan ishining natijasini ko'rguchidir. Haqiqatan mu onamiz qilgan ishlarining natijasini ko'rdi. Yaxshi amallarni, yaxshi ishlarni qilishga buyurgan farzandlar onaga himmat ko'rsatdi. Ana, seni qanchalik siyg'inayotganligimni til bilan tasvirlab berolmayman. Onaning qudratini, mehr muhabbatining qimmati butun vujudimga singdirib etgan. Menga onamga xizmat qilish fursati yaratib bergan Allohga ming martaba rahmat aytaman. Ana, sening yildan yilga yashinib kelayotganligingni ko'rib tursaqmi? Hammamizga mehmon ekanligingni bilib tursaqmi? Sening bizga qiymayotgan ko'zlaring kundan kunga nursizlanayotganligini ko'rib tursaqmi? Yeningda ko'p bo'lammidiq. İşlayman deb yuribdiq. Bu ishning tugamaydiganligini, sening tugab ketadiganligingni bilmabdiq. Ana, ajab aqlsizkanmiz. Nemishqini uyimizga opirib, to'rimizda ko'prak o'ltirg'izib ololmagandimiz. Bag'ringga bag'rimizni yiqib, yedinga qiynab ololmagandimiz. Tarbiya nasihatlaringni ko'prak anglab ololmagandimiz. Ah, ana, to'g'lisak ovozimizni anglayolmaysan. Öksüp yig'lasak ko'z yoshlarimizni surtib qo'yolmaysan. Dilimiz azor yesa, silab tasallimi berolmasdin. Ah, kammaski ketgan ana, boshqasiga dam bergan kaptardek, gelingdekini so'g'irib og'zingda bizga non berib cho'ng qilgan eding ajaba. Esel dasturxonlarda o'ltirib, nozi ne'matlar yeyotganda sana siyg'inib baxmagan, sana nesibi ep baxmagan kunlarim uchun qancha pushaymon qilsammi o'rniga kelmaydi. Ana, bizni boqaman deb yoshlik go'zalliklaringda rangarang kiyinmagan, zibu zinnat esib bakmağının üçün künde sana zar libas kiydirishga, la'li yoqutlarni qo'llaring emas, oppoq sochlaringga zinnat qilib esishga imkoniyatim bor turibmi, qilmag'inim uchun qancha ursammi kechikibdiman ana. Sana her kuni zamzam qo'yib berishga qodir edimmi? Acaba yanında o'ltirib, bir piyola choy qo'yib berib, qancha mungdishib o'ltirsammi? Pul yig'aman deb yuribdiman. Lekin seningdan ortiq boylikning mangu bo'lmaydiganligini bilmabdiman. O'ynab kulaman deb yuribdiman u. Sening hidingni purab, yomurluq sözlerimden anlap o'ltirgan daqiqalarning men uchun eng baxtlik o'yin ekanligini bilmabdiman. Bolalarım bilan deb yuribdiman-ku. Menmi opamning bolasi-ku. Menmi bolalarimga chidamagandek u menga chidamaydi. Opam mehmon-ku, bolalarim bor-ku deb opam yeniga kunda bormabdiman. Qo'lini tutib bağrımga mahkam yaxmabdiman. Ah ana,
Men kechikibdiman. Nodon ekanman. Aqlsizkanman. Qancha yig'lasammi, anglig'inim aks sada. Ana deb qancha chaqirsammi, anglang'ini hasratlik sada. Yerlik beshiga chiqib, o'zimni esib, qabrini quchoqlab yig'lasammi, opamdan keladigan tasalli yo'q. Ana, hayot chig'ingda ko'p nasihatlaringga quloq solmagan ekanman. Do'st dushmanni ayirib bersangmi, ko'ngil bermabdiman. Donoligingni bilib tursammi, nadonlik qilibdiman. Bu dünya bir qonalg'u. Biz hammamiz bu qonalg'udagi bir mehmonmiz. Hammamiz Allohning dargohiga qaytquchilarmiz. Qilgan ishlarimizdan hisob berguchilarmiz. Ana, Allah seni o'z dargohiga ep ketdi. Farzandlaring hasrat o'tida puchilandi. Muhtoj dilla bir saxovatchisidan ayrıldı. Bu mertebelik inoq oila qobil yo'lboshchisidan, dono maslahatchisidan ayrıldı. Hech qachon uyning to'ridan izini yo'qotmagan zokirmi eng zo'r tasallilaridan mahrum bo'ldi. Tug'ilib o'sgan yegona qoynuqmi bir yurt so'yar bereketli qizidan mangulik ayrıldı. Qeyrindosh o'tida puchilanayotgan bu tog'imi eng oxirgi bir yurak parasidan ayrıldı. Oddiy ham go'zal vatan beg'i qoynuq. Bu yerda onamning yoshlik izlari ko'milgan. U mangan chig'ir yo'llar asfalt yo'lga aylangan. U ishgan buloq suyi daryo suyiga qo'shilgan. U o'ynagan kulgan yigit qizlar yer qo'yniga singib ketgan. Ana, sening eng muqaddas vasiyating bo'lgan inoq ittifoq o'tinglar degan so'zingni yurakimizda saqlaymiz. Birliklik, ittifoqlik bilan ruhingni xush qilishga har vaqt tayyormiz. Aqlliq ana. Vidolish damlarida aytgan Murat chidamaydi. Hammanglarmi chidamaysizlar? Lekin Murat texmi chidamaydi degan so'zlaring yurakimni azmakda ana. Sana hargizmi chidamadim. Sakratimi meni kutib to'xtagan tiniqlaring tinig'imda. Alvida ana. Hammamizni atrofingga yig'ib, xosiyatlik duolaring, inoqlik vasiyatlaringni yurakimizga ko'chirib bo'lib ketdi. Mehribon Allah. Sen hammaga qodirsan, qudratliksan. Mehribon apuchansan. So'yimlik onamga rahmat qilg'aysan. Mag'firat ishkini oshqin. Jannat bilan xabar ber. Farishtalarni hamro qilgin. Iymonini komil qilgin. Rahmating bilan uningga jannatdan o'rin bergin. Farzandlarini, mu'min musulmonlarni aman qilgin. Amin. Qizil guldan chekimizdan to'zib ketdim. Bir bulbuldin beg'imizdan uchib ketdim. Yurtimizning chirig'idan tuyuqsizli o'chib qolding. Farzandlaring yuragiga hijron devi selib ketdim. Farzandlarga kim tasalli berar amdi? Kim seningdek dono so'zlar qilar amdi?
kim seningdek boshqalarin bag'riga besib, do'st dushmanning tillaridan tosar endi. Farzandimda zor o'tgan ona, tanholiging sana yor yo'lay. Farzandimda zor o'tgan ona, tanholiging sana yor yo'lay. Shamallarga dökkan derdini hiç kim bilmez üzümdün bilen. Ana mihriban ana, ana kadirdan ana, ana mihriban ana, ana periştem ana. Kirpik kalkmay kançılap tünde, tünni künge gözlerimden tamca yaş aksa, yüreğimden kan aktı ana. Gözlerimden tamca yaş aksa, yüreğimden kan aktı ana. Güzel alemnin hoyaşı sen, mihriban ana. Muhabbetlik güzel alemnin hoyaşı sen, mihriban ana. Mihrin goya denizden çeksiz, periştem sen mihriban ana. Mihrin goya denizden çeksiz, periştem sen mihriban ana. Ana mihriban ana, ana kadirdan ana, ana mihriban
ana Ana Periştem ana Ana Kadirdan ana